Кислородный kosmetika deganda nimani tushunamiz bizada? Bizlarda, kompaniyamizda o'zini запатентованный kompleks bor, Akvaftem va Novaftem. И o'sha Akvaftem va Novaftem bizlarga, demak, kremlarni ichiga kislorodni solib bo'lmaydi. O'sha yerda shu, o'sha Akvaftem bilan Novaftem kompleks nima qiladi? Biza kremlarni surtgan paytimizda bizlarga qo'shimcha havodan kislorod olib beradi, tushunyapsizmi? И o'sha uchun bizani kremlarimiz arzon. Mana hozir Dosi chiqqan kremlarimiz da, Botanika kremlarimiz, Oxiology kremlarimizda o'shani surtgan payt yuzim yumshoq bo'ldi, qandaydir nafas olyapti. Odamlar tushunmaydi, nima uchun shunaqa bo'lyapti. Chunki o'sha кислородный kompleks yuzimizni o'sha kremlarni joyigacha yetkazadi o'zi. Конечно, bizani, nima deydi, кислородный o'zimizni o'zimiz ishlab chiqaramiz. O'zimizda kislorod qon orqali ishlab chiqariladi. Mana, nafas olamiz bizlarda. Но yillar o'tgan sayin baribir ham boyagi, nima deydi, to'qimalar tez regeneratsiya bo'lmaydi. Shu uchun кислородный kislorodni normada ishlab chiqarmaydi. И surtgan kremlar, masalan, qolgan kompaniyani kremlarini surtgan payti ularga bir 30%, 40% ta'sir qiladi. А bizani kremlarimiz o'sha кислородный kompleks bilan, Akvaftem, Novaftem bilan 100% ishlaydi, tushunyapsizmi? 100% ishlaydi. Ana shunaqa. Demak, keyingi yo'nalishimiz bu kremlar haqida edi. Kremlarimiz hammasi Rossiyada, o'zimizni zavodimizda ishlab chiqariladi. Keyingi yo'nalishimiz bu декоративный kosmetika. Декоративный kosmetika hammasi Italiya texnologiyalari bilan ishlab chiqariladi. Italiya, eng zo'r sifatli декоративный kosmetika Italiyada ishlab chiqariladi, tushunyapsizlarmi? Lekin uni фасовка qilish, упаковка, hammasi o'zimizni zavodda qilinadi. Eng zo'r декоративный kosmetikamiz bizlarda professional hisoblanmaydi. Декоративный kosmetika bizada parvarishlovchi hisoblanadi, chunki ular sizni yuzingizga тоналка qo'ygan paytingiz yuzingizga namlantiradi, lifting qiladi da, yuzingizga ziyon, quyoshdan saqlaydi, parvarishlaydi. Pomada qo'ydingizmi, lablaringizga ajin tushirmaydi, chunki hammasida кислородный kompleksimiz bor, tushunyapsizmi? Men даже mana shu декоративный kosmetikam bilan dugonamnikida turgan paytim bo'yanmaganman. Endi bo'yanib chiqsam ham kosmetika qo'yganday tuyulmaydi bizada, вульгарный emasda bizada. Shunday o'zimizni chiroyimizni chiroyli qilib, просто qandaydir bir оттенок beradi, bo'ldi. Bunday вульгарный, профессиональный bir, даже bizlar bironta, nima deydi, restoranlarga, tug'ilgan kunlarga borsak, salonga bormaymiz. O'zimizni kosmetikamizni ishlatsak ham chiroyli, o'zingizni tabiiy go'zalligingizni yoritib beradi декоративный kosmetikamiz, tushunyapsizlarmi? Mana, akademiyada ham aytildiku shu narsa, to'g'rimi, Zarina? Keyin ko'plar so'raydi: "O'stiradigan тушь lar bormi?" Hamma тушь larimiz o'stiradi, hamma shunaqa, chunki ularda efir yog'lar qo'shilgan, o'simliklarni yog'lari qo'shilganda, shunaqa komponentlar ichiga qo'shilgan, чтобы kipriklaringiz не только chiroyli ko'tarilib tursin, и еще плюс yana o'sadi, yana to'kilmaydi. Pomadalardan lablar yorilmaydi, ajinlar tushmaydi. Тоналка ngizda yuzingiz nafas oladi, quyosh urmaydi, dog' tushirmaydi, tushunyapsizmi? Тень larimiz surtgan paytingiz pastga to'kilmaydi. Qalamlar surtgan paytingiz, ko'zingizni ichiga surtsangiz ham, bor специальный qalamlarimiz, allergiya bermaydi, chunki hammasi halol sertifikat. O'zimizni o'smadan tayyorlangan seriyamiz bor. O'shani вообще juda yam yaxshi ko'rishadi mijozlarimiz. Вот. Тень, mana bu тень larimiz запеченный тень lar hisoblanadi, запеченный. Buni surtgan payt kuni bilan bir xil turadi. Men, masalan, yig'loqmanda o'zim, и men тушь qo'ygan, тушь ham qo'yaman, qalam ham qo'yamanku, ketmaydi, qizlar, ketmaydi, turadi. Men endi mana bunday qilib yig'lamaymanku, to'g'rimi? Lekin ko'z yosh oqqan payti ham sizni тушь ingizga tegsa ham, тушь ingiz oqmaydi. Lekin bizani tozalash vositalarimizga anavi qiladi. Buni qisqacha yozasizlar. Ha, qisqacha Bir yozasizlar. narsa so'ramoqchi edim, uzrda. Hozir Mavluda opa yarim pulini to'labdida, zakazini yopgan. Hozir zakazini o'zgartirmoqchida, yarim pulini to'lagan bo'lsa ham o'zgartirsa bo'ladimi, yo'qmi? Shuni so'ramoqchi edim. To'liq kelib qolgan to'ldiraman deyapti. Bo'ladi. Rahmat. Так, qizlar, keyingi yo'nalishimiz, uchinchi yo'nalishimiz bu Faberlic Dom seriyasi. Faberlic Dom seriyasi bu hamma narsa uy uchun. Bizani ayollarimiz uy yig'ishtirishga, uy tozalashga o'zidan ham ko'ra yaxshi ko'rishadi. O'zlaridan ham ko'ra mana shu yo'nalishda yaxshi ko'rishadi. Kir yuvib, hammasini utyuglab, da, oqartirib, sachoqchalar, dastmolchalar, nima deydi boyagi, dasturxonchalar. Shuni uy yig'ishtirishga bizani o'zimiz ham даже yuzimizni parvarishlashimizga shuncha qaramaymiz. Da? Shu bizani mana shu Faberlic Dom seriyasi, yozinglar, hammasi Germaniya texnologiyalari bilan ishlab chiqariladi. Eng zo'r порошок lar, eng zo'r средство lar Germaniyaniki hisoblanadi. Shuning uchun bizada Germaniya texnologiyalari bilan ishlab chiqariladi. Nimalarimiz bor? Kir yuvish va nima vositalarimiz, гель для стирки, да, порошок larimiz bor, dog' ketkazuvchi порошок, sprey, qalam. Undan keyin qozon tozalaydigan vositalar, pasta yuvadigan vositalar. Judayam yo'nalishimiz kuchayib ketyapti, ko'payib ketyapti judayam. Освежитель lar, да, освежитель lar. Hozir men sizlarga освежитель lar, bizani освежитель larimiz на водной основе, suv tarkibida, suv bor. Masalan, ko'chani освежитель larini olasizku, hojatxonaga sepasizda, aerozollik, ular bizani озоновый слой imizni buzadi da, biza, короче, bizani tabiatimizga ziyon yetkazadi. Bizaniki suvda tayyorlangan, suyuq, tushunyapsizmi? Birinchidan, namlik beradi sizga, uyingizga namlantiradi, влажный qiladi havosini. Bu yoshartiradi odamni, tushunyapsizmi? Hamma changlarni o'tirg'izadi, ko'tarib turgan changlarni ham. Hech qanaqa озоновый слой ga, sizda masalan kimdadir allergiya bo'lsa, o'sha boyagi spreylarni ishlatib bo'lmaydi. Spreylar qandaydir allergiyani qo'zg'aydi, грибок lar bo'lsa, qo'zg'aydi hammasini. A bizani spreylar, bular наоборот, o'sha chang panglarni anavi qilib yotqizib, sizga ziyon yetkazmaydi organizmga. Da, mana shunaqa har xil judayam shirin ta'mli, apelsin, корица, bir noyob noyob hidlar. Mana bunisi вообще оригинал gold, восточное золото, да, judayam zo'r hidlari. Pasta yuvish средство larimiz, mana bu yerda pasta yuvish средство larimiz o'zi bizada Faberlic Dom seriyasi, yozinglar, биоразлагаемый, fosfatsiz denglar. Mana shunaqa qanaqadir terminlarni ham ishlatishimiz kerakda. Shunaqa odamlar uncha tushunmaydigan terminlarni ishlatsangiz, aytadi: "O", deydi, "Munisa ko'p narsani bilar ekan", deydi, "Qolgan boshqa narsalarni ham shu Munisadan o'rganish kerak ekan", deydi. Tushunyapsiz? Ular "U nima u?" deb so'ramaydi ular, lekin qiziqarli bo'ladi. Shuning uchun yozinglar, mana shu Faberlic Dom seriyasi биоразлагаемый, fosfatsiz. Bu degani ximikatsiz, хлорка tarkibida yo'q, tushunyapsizmi? Masalan, siz dog' ketkazadigan порошок larni nima qilasizku, хлорка si yo'q, rangini o'zgartirmaydi, tushunyapsizmi? Pastda yuvish средство larimizda ximikat yo'qmi, fosfat yo'qmi? Chaqaloqlarni nimasini, pastasini ham yuvasiz bemalol, bemalol. 0+ yozilgan, mana 0+, mana bu yerda bor 0+. Mana bu degani chaqaloqlarni butilkasini, idishchalarini yuvsangiz ham, shundaygina chappa qilasizku, qolgan qoldiqlari ham havoga parchalanib ketadi. Биоразлагаемый degani shu, ni tabiatga, ni sizga ziyon yetkazmaydi. Mana shu Faberlic Dom seriyamiz, hamma narsa shunday da. Endi bizlar bu bilan pastdan yuvamizku, bu judayam bizlarga, nima deydi, kerakli ma'lumot. Masalan, men uchinchi o'g'limga полный mana shu bilan yuvganman. Даже ha, bir haftada bir marta qaynataydim nimani, idishchalarini. А так постоянно только mana shunaqa vositalar bilan. Unda обязательно qanchadir vaqt o'tgandan keyin baribir boyagi постельный бельё lar jar jar yirtiladi, yirtiladi. Hozirgi yo'q. Yirtilmaydi, tashlab yuborolmayman, zerikib qolamanda, keyin tashlayman, almashtiraman постельный бельё larni. Chunki boyagi, nima deydi, matoni, boyagi iplarni yuqalashtirmaydi, yemaydi. Fosfat yo'qku, ximikat yo'qku, kiyimlaringizni buzmaydi. Yangi, masalan, kiyim olasizku, qimmatbaho bir joylarga kiyadigan kiyimlarga bizada geli bor, гель для стирки. Uni, masalan, qo'lda ham yuvishingiz mumkin именно o'sha гель для стирки bilan. Masalan, qimmatbaho jimpirlar bor, mana pidjaklar borda. Masalan, men mana pidjakni moshinga tiqmaymanku, lekin bemalol yuvib olaman Faberlik gellari bilan, tushunyapsizmi? Shunaqa alohida alohida, demak, mana shunaqa mahsulotlarimiz bor, judayam zo'r. Даже chaqaloqlar uchun, demak, стиральный порошок larimiz ham chiqqan, mana gellarimiz chiqqan chaqaloqlar uchun kiyimlarini yuvishga. Mana shunaqa yo'nalish. Yana bir yo'nalishimiz bor, to'rtinchi yo'nalishimiz. Bu bizani БАД larimiz. Hozir ayni актуальный bo'lib kelayotgan, sog'ligimiz uchun ovqatga qo'shib yeydigan vitaminlar. Bu judayam hozir juda ommabop, katta yo'nalish bo'lib kelyapti hozir. Mana akademiyada Erkin Erbachayev ustozimiz aytdilar, 300dan, 200dan ziyod mahsulotlarimiz bor ekan, 200dan ziyod БАД larimiz bor. Keyin bu, nima deydi, bu dori emas da, но sizni bu profilaktika qiladi. Erta siz kasal bo'lmaysiz, qanaqadir organizm ishdan chiqmaydi da. Hozir, masalan, ovqatimizda sifati yo'q, shu uchun bizlar mana shunaqa vitaminlar ichishga majburmiz. Amerika Qo'shma Shtatlari, Amerikada, Yevropada уже 100 yil oldin ular boshlashgan, 100 yil oldin. Bizlar kech qolyapmiz, bizlar kech qoldik вообще. Ular o'sha paytlari уже. Shu uchun eng zo'r БАД lar Amerikada ishlab chiqariladi, chunki ular уже texnologiyalarni anavi qilib olganda. Shuning uchun bizada kompaniyamiz БАД larimizda ham Amerika bilan birga qo'shma tarzda ishlab chiqaryapti. Mana, именно молекулярный seriyamizda. Mana hozir judayam hammaga mana shuni taklif qilyapman, o'zim ham ichyapman judayam. Bu yerda hamma narsa bor: yurak uchun, xuruji uchun, mana сердечный сосудочный deyapti, эндокринный zoblari bor da bor, keyin репродуктивная, гормональный o'zgaradiku organizm, erkaklar uchun, ayollar uchun har xil bor. Keyin общее состояние организма bor. Judayam yo'nalishlari judayam yozilgan. Hazm qilish yo'nalishi uchun bor, ichaklarni tozalash, parazitlardan ichaklarni, yo'g'on ichaklarni tozalaydigan. Keyin нервная система da, asablarimiz tolalari anavi bo'lgandan, пожалуйста, asab uchun, антистресс, баланс нервной системы. Bularni hammasini mana o'qib turib, tushunib turib, kompaniyaga o'zi siz tergan paytingiz sizga полный annotatsiya beriladi. Mana shunaqa yo'nalishlarda yana qo'shimcha yo'nalishimiz bor. Bu bizada nima, shampun, atir, зубной, atirlar haqida aytmadim, uzr. Atirlarimiz yana bitta yo'nalish, beshinchi yo'nalishimiz bu atirlar. Atirlarimiz hammasi fransuz parfyumerlari tomonidan эксклюзивно Faberlic kompaniyasi uchun ishlab chiqariladi, tushunyapsizlarmi? Bir xillar so'raydiku, menga французский atir kerak deydiku. Bizada французский atirlar. Balkim buni reklamasi yo'q hech qayerda, но bizlar o'zimiz reklama. Bizlarda nimalar bor reklama qilish uchun? Har bitta atirimizda пробник i bor, mana пробник lari bor. И o'sha siz пробник, bu degani nima, пробник nima deydi o'zbekchasiga? Mana shunaqa пробник cha bilan siz atirni hidini bildirasiz da. Atirlarda обязательно mana bu yerga pulsga qo'yiladi, чтобы hidini bilish uchun. Agar mana bunday ochib ko'rsa, mana bunday bo'lmaydi. Atirlarda uchta nota bor, только nota yuragigacha borish uchun, uchinchi notasigacha, bu nota сердца deyiladi, yuragigacha borish uchun u puls bilan urish kerak, tushunyapsizmi? Shuning uchun atirlarni sepish texnikasi ham borda. Agar siz atirni, demak, kiyimni ustiga sepsangiz, kiyimingiz tirik emas, tushunyapsizmi? Kiyim sizga birinchi notada qoldiradi. To'g'ri, kiyimni yuvginizcha turishi mumkin, lekin kuni bilan sizdan o'sha ifor 3-notasigacha borib turadigan boyagi notasi sizdan ifori kelishi uchun siz badaningizga sepishingiz kerak. Da hali oxirigacha kiyinmagan payt badaningizga sepasiz. O'sha siz yo xursand bo'lasiz, yo yig'laysiz, yo bir emotsionalniy qanaqadir holatda bo'lishingiz mumkin. Shu paytda sizni pulslaringiz uradi-yu, sizdan o'sha ifor yana ham ko'proq taraladi. Tushunyapsizmi? Shu uchun atirni bizlar qayerga sepamiz? Qo'llarimizga, badanimizga. Agar parfyum suv bo'lsa sepiladi badanga, tualetniy suv bo'lsa ko'proq sepiladi, da. Atir bo'lsa u mana quloqlarni mana bu yerda nimalarni sirg'a toqamiz-ku, mochkalarni orqasida puls bor, shu yerga, arteriyada qon nimasiga, qon tomiriga surtiladi, o'sha yerda puls bor, qo'llarimizga surtiladi, da. Mana shu ozgina ozgina surtiladi, chunki u duxi, uni konsentratsiyasi kuchli. Mana shunaqa taqdimot. Kompaniyamizda 3 ta imkoniyat bor. Kompaniya sizga 3 ta imkoniyat taklif qiladi. Siz mana shu taqdimotni berayotgan paytingiz aytib berasiz-ku, o'sha birdaniga atir sepasiz, qo'llariga krem surtasiz. Вот, bo'ldi. Ular mahsulotimizni ishlatib ko'rdi, не только teoriya, еще yana ishlatib ko'rdi, uni yeb ko'rganday bo'ladi. Undan keyin aytasiz, kompaniyamizda 3 ta imkoniyat bor. Birinchi imkoniyat bu o'zingizga arzon narxda olish imkoniyati. Hamma narsaga, katalogda ko'rsatilgan narsalarga kompaniya 20% chegirma beradi. Tushunyapsizmi? 20% chegirma beradi. Ikkinchi imkoniyatimiz bor, qo'shimcha daromad imkoniyati. Bu sotuvchilik emas, maslahatchi, professional maslahatchi bo'lish uchun siz darslarga kirasiz, mahsulotlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz, sotuv texnikasi, возражение, har xil darslardan o'tib turib, siz professional yetakchi, maslahatchi bo'lib yetishasiz deb va siz odamlarga mahsulotni maslahat qilib berasiz, tiqishtirmasdan, mana menda mana shu narsa bor, mana shuni oling, menga bironta yuzimga krem bo'lsa, oyoqqa krem, Shahlopa oyoqqa krem bor deb oyoqqa kremni chiqishtiramiz, chunki bizda sotuvchilik mahoratimizni ko'rsatayotgan paytimiz. Agar bizlar maslahatchilik mahoratini ko'rsatsak, nima qilishimiz kerak? Bizlar mahsulotlar haqida ularga ma'lumot bergan paytimiz ularga nima kerakligini bilib olishimiz kerak. Siz eshitishingiz kerak. Shuning uchun siz maslahatchi. Odamlar sizga pul berayotgan, mijozlaringiz berayotgan payt sizga o'sha 20%, 26%, 70% gacha sizni ma'lumotingiz uchun, sizni tajribangiz uchun, sizni professionalligingiz uchun pul to'laydi. Da, uni siz halollab ishlaysiz. Bu ikkinchi imkoniyat. Ikkinchi imkoniyatdan siz qo'shimcha daromad plyus katalog orqasidagi sovg'alar va shak sovg'alarga ega bo'lasiz. Uchinchi imkoniyat bu asosiy imkoniyat hisoblanadi. Bu kompaniyada demak o'zingizni shaxsiy biznesingizni qurishingiz mumkin bo'ladi. Mana hozir bu yerda bizlar shu bilan shug'ullanyapmiz, o'rganyapmiz. Shaxsiy biznesingizni qurasiz va siz bu biznesni qurganingizdan keyin o'zingizni biznesingizni meros sifatida o'zingizni nevaralaringizga, bolalaringizga ham qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Bizani biznesimizni rivojlantirish qanday bo'ladi? Masalan, siz Faberlic kompaniyasiga o'ziga oluvchilarni taklif qilasiz. Qancha ko'p o'ziga oluvchilar bo'lsa, komandangizni tovar oborotidan kompaniya sizga oylik to'laydi. Gruppaviy объем ingiz 100 ball bo'lsa, 30 ming oylik chiqadi, bu объемный скидка deyiladi. Agar gruppaviy объем ingiz 200 ball bo'lsa, 120 ming, 600 ball bo'lsa 540 ming, 1000 ball bo'lsa 1 million 200 da, 1,5 ming ball bo'lsa 2 million 250. E'tibor qilinglar, bizlarda bu oyliklar beriladi har 3 haftada. Bir yilda 3 marta 2 haftada katalog. Shuning uchun biz 1 yillik, 1 oylik pulimizni bir payt 2 haftada, bir payt 3 haftada olib olamiz. Da? Bizlarda plyus premiyalar bor, chet elga chiqish sayohatlarimiz bor, avtomobilli programmalarimiz bor, banketlar bor, har xil tadbirlar borda. O'sha sizni rivojlantiradi, o'stiradi, kayfiyatingizni ko'taradi va biznesga bo'lgan nima deydi, ishonchingizni, muhabbatingizni, da rivojlanishni xohlashingizni uyg'otadi. Mana shunaqa katta-katta tadbirlar. Bo'ldi mana. Taqdimotimiz tugadi.